Morak. Eng yaqining bo'lib qoldimman. Har doim. Bitta mashina olganimdan keyin darrov eng yaqining bo'laman. Kechagacha ruchka so'rasam bermasding-ku menga. O'sha sen orzu qilgan 7 Promi shu Chery? Ha, Tiggo 7 Pro avtomashinasi. Pedagoglikdan. Mana Buxoro shahri rezidensiyani bu yerga Chery Buxoro bor-ku. Ha, ro'paraga. Ha, o'sha 36 oyga foizsiz kunligi 115 ming so'mdan ekan olib yordim. Oy, Dani. Eng yaqinimsan, jo'rajon. Ichini ko'raylik bitta. Oh, Dani, ёб твою мать. Bir ramazon qanaqa ёб твою мать, avtomat. Ha, avtomat hayajon просто ichi. Vau, jo'rajon, esing ham yoshlikka birga maktabga. Ha, aniqlanmagan uchraymiz. Yaqinimsan, yaqin. Alo? Ha, jonim? Aytdimki sizga yangi mashina olib minib boraman dedim. O'shani olishga qancha vaqt ketdi. Qani aylantirmayman. Sizni aylantirish uchun olgan bo'lsam bu mashinani. Ha, hozir boraman, tamom. Aqibet. Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum. Assalomu alaykum. Hay, o'rtog'ingiz oldimda tursa qayerda? Rahmat. Kimgadir fahm farosat sal Jim ketishni imkoni bormi? Bu o'zi orqaga o'tirishni yaxshi ko'radi. Qolaversa siz o'nlabga o'tirsangiz nima bo'ladi? Noqulay bo'libdi-da. Rahmat, sal noqulay deyaptilar. Может, orqaga Qisib kel. Agar noqulay bo'layotgan bo'lsangiz, noqulayliklarni bartaraf qilamiz. Endi qulaymi? Qulay. Ketdik. Boshing boshingdan qo'zim 36 oyga foizsiz ekan, borib ertaga Cherydan o'zim yangisidan olaman. Ana bat qizchalar mindirib.